Hoji aka, nima o'zimdan o'zim o'ynab yuboraman, bilmayman. Shu mayba qilib bosib jilaysiz. Unchasini mana shunaqa o'ynatib yuborarkansiz-da. Bitta like bosib, maksimum Hoji akalarga tarqatib qo'ying. Muhammad, Muslim, Murod, Mu'min mashg'ulotli mashinani bosib yuborish nasib qilsin. Shuni ochganda zinasini orqasi kengroq bo'ladi oliga qaraganda. Chunki bu o'jayli chiqish uchun Hoji aka. Mayli ota-onamiz uchun bozoringlar, pulingiz bor, nasib qilib qolsin hayotli paytlarda mana shunaqa mashinalarda aylantirib yurish. Planshetlarigacha borda, xolodilniklarigacha bor. Gap yo'q. Patologlarda ham poli akustika sistema, pasti qora, tepasi to'q jigarang. Shuni o'zi 10 mingmi, 12 ming yevro qo'shimcha to'lab qilinlar ekan. Jigarang salonli. Oddiy komplektatsiyaga qaraganda kamida bir 20 ming dollar qimmatroq yuradi. GLS Maybach'larni olaman desangiz, taxminan 320 ming aynan shunaqa komplektatsiya. Lekin aynan shu 420 ming dollarga olingan. 45 ming probegi. Mashina absolutni top-toza va poli kuzov biron plyonka qilingan. Siz ham mashina olsangiz, обязательно nar biron plyonkasidan qildiring. Mashinangizni juda ham zo'r himoya qiladi. Hoji aka, ko'rdingizmi? Pulingiz bormi? Shatta bosib yuboring. 9 sekund 0 dan 100 gacha 553 ot kuchi, 4 litr biturbo motor. Вообще arzon. 176 ming 900. Вообще arzon deganda qalbingizga tegmasin. Shunaqa darajada kuchayib ketdingiz ham jigar. Lekin boylarga hech qancha pul emas-da bu narsa. Misol uchun 320 mingga olgandan ko'ra 40 ming yurganini 176 ming 900 ga bosib yuborishsa, qolgan pulni maza qilib aborot qilib olishadi. Bitta like bosib maksimum eng yaqin siz tanigan aboroti milliondan oshib tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Million bo'lmasa ham mayli jo'natib qo'ying. Amaniki milliondan ko'p ekanda pulim deb xursand bo'lib qolishadi.